1000 dollar beraman. Bo'ldimi? Inglizcha kalniklari. Yo'q. Mana shu tagal savdosi. Qo'chqor. Bering. Xo'sh edasiz, aka. 1000ga barobar bo'lsa, oldim shu qo'chqor. Bosing. Bosing, baraka topsin, bosing. Bosing, baraka topsin. Bir bora bo'lsin deng, bosing, baraka deng. Barakasini bersin, ha. Ha, bering. Mehmon. To'g'ri keladi. To'g'ri keladi, bering. Shunaqa qo'ramga boring, любой ni olavering. Ha, ana. Yo'q, shuncha sizga Man sotayotgan linalik beraman bu pulga. 1000ga dastlabki o'zi. Baraka, gap yo'q, mana shu. Qulog'i ham 20 plus. Mana buni olib qo'ying. Barakasiga. O'tib qolibdi. Assalomu alaykum, ahli guruh, yaxshimisizlar? Assalomu Mana- alaykum. Zohidjon akani qo'ralarga kelgan edik. Mana Jasurbekdan qo'chqorni baraka qildik. 1000 dollarga Buxoroga baraka bo'ldi. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin, Xudo xohlasa. Rahmat, baraka topinglar. Gap yo'q. Aka, qo'ydan baraka toping. Qo'ydan baraka topaylik. Gap. Baraka topinglar.